Hamamız hayot tashvishlari bilan qayergadir shoshamiz. O'z maqsadlarimiz sari olg'a intilamiz. Ba'zida esa arzimagan sabablar tufayli katta bir ko'ngilsizliklarga bilib-bilmay qo'l urib qo'yamiz. Oddiy va samimiy muomala qilish o'rniga murosasizlik qilib vaziyatni chigallashtirib, muammo orttirib olishimiz ham hech gap emas. Kuni kecha Navoiyda yo'l patrul xizmati xodimi va tartib buzar haydovchi o'rtasida yuz bergan nizoli holat ana shu gaplarning yaqqol isboti bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Bu haqida navoiylik muxbirimiz Sabina Xo'jayeva o'z lavhasida batafsil to'xtalib o'tadi. Navoiy shahri nizomiy chorrahasida harakatlanib kelayotgan Damas rusumli transport vositasi to'xtatilganda haydovchi yo'l patrul xizmati inspektoriga hujjatlarini taqdim eta olmadi. Xodim unga bu xatti-harakatlari bilan yo'l harakati qoidalarini buzganligini, shu sababli O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishini aytadi. Biroq haydovchi shu payt qaynotasiga bu haqda xabar qiladi. Qonun talablariga muvofiq yo'l patrul xizmati va haydovchi o'rtasidagi muloqotga boshqa shaxslarning aralashishi mumkin bo'lmasa-da, qaynotasi yo'q joydan mojaro chiqaradi. Shu payt haydovchining qaynonasi va qaynisinglisi ham paydo bo'lib, vaziyatni chigallashtirdi. Rizomiy ko'chasi harakatdan kelyotganlar to'xtatib tekshirganmiz, haydovchi guvohnomasi bo'lmagan uchun qalb suyuyamiz, qalb bermaganlar uchun evakuator yuklayamiz. Shu araga mana bular kelyotganlarda mana ayol kishi mana urib tepib. Yolg'on gapirmaymiz, yolg'on gapirmang. Ikkita bachangiz bor. Yaxshi. Agar shuni gapirgan bo'lsam, ikkita bacham bor. Yo'l patrul xizmati inspektorining body kamerasini olib, aloqa vositasini tortib olishga urinishadi. Yaxshi ham voqea tafsilotlari body kamera va kuzatuv kamerasiga batafsil muhrlangan, biroq voqea joyiga yetib borilganida haydovchi tomoni o'zini jabrlanuvchi sifatida ko'rsata olganiga qoyil qolmay, ilojingiz yo'q. Hamma ishni boshida turgan, yo'q joydan janjal chiqargan haydovchining qaynotasi esa ichki ishlar organlari xodimlarini uzoqdan ko'rishi bilanoq aqli joyiga kirib voqea joyidan juftakni rostladi. Go'yoki u bu yerda oldinroq bo'lmagandek. Albatta, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar qonun oldida javob berishimiz shart. Oxir oqibat qoidabuzar haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, Damas transport vositasi vaqtincha saqlash maydonidan joy oldi. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Doniyor Ishniyozov, Navoiy.